Yangi O'zbekiston yoshlari. Inson ertaga kim bo'lishini yoshlikda vaqtini qanday o'tkazgani belgilaydi. Yoshlik ilm olish va kasb tanlash davri. Davr intellektual rivojlangan ilmli millatni tarbiyalaydi. Zamonaviy bilimlarni talab etadi. O'zbek o'z qahramonlariga ega millat. Yangi davrning o'z qahramonlari bo'lishi kerak. Yangi iqtidorlar, yangi yutuqlar, yangicha ta'lim kerak. Men Behzod Shuhratov 20 yoshdaman. Toshkent shahridagi Inha universitetida Computer Science and Software Engineering yo'nalishida 4-chi kursida o'qiyman. O'qishda a'lo natijalar ko'rsatib, 300 ta talaba orasida eng yaxshi 10 talikka kirish bilan cheklanib qolmay, o'qish davomida boshqa mashg'ulotlar bilan ham shug'ullanaman. Va o'zimni loyihalarimni ishga tushirib, shaxsiy tadbirkorligimni boshlaganman. Men asli Qashqadaryo viloyati Shahrisabz shahridanman. Yoshligim va maktab davrlarim shu shaharda o'tgan. Muhandislikka qiziqishim yoshligimdanoq boshlangan. Aniq esimdagi uydagi jihozlarni qanday ishlashini bilish uchun ularni ichini ochib ko'rardim va ko'pincha ularni buzib qo'yardim. Uydagilarim buni topib olib urushmasligi uchun o'sha buzib qo'ygan jihozlarni o'zim tuzatishga harakat qilardim. Mening dadam elektronika ustasi yoshligimdanoq o'z ustaxonalariga oborganlar. Men u yerda boshida dadamga qarashib, 10 yoshlarimdan boshlab o'zim televizorlar, DVD'lar va har xil elektronika qurilmalarini tuzatishni boshlaganman. O'shanda birinchi marta o'z mehnatim bilan pul topganman. Yoshligimda juda ham qiziquvchan bo'lganman. Tok bilan ishlaydigan va tok ishlab chiqaradigan har bir narsaga qiziqishim juda katta bo'lgan. Biror narsani qanday ishlashini bilib olsam, juda xursand bo'lib ketardim va o'sha narsa bilan eksperiment qilib ko'rardim. Yoshligimda har xil qurilmalar yasashga juda ham qiziqardim. Ulardan shamoldan, odam harakatidan tok ishlab chiqarish yoki havodan tok o'tkazadigan qurilmalar bo'lgan. 12 yoshimdan boshlab muhandislik bo'yicha musobaqalarga qatnashganman va tuman va viloyat bosqichlarida yosh ixtirochi yo'nalishida birinchi o'rinlarni egallaganman. Shu qiziqishim tufayli maktab davrida aniq fanlar bo'yicha ketganman va matematika, ingliz tili, fizika fanlarini chuqur o'rganganman va ular bo'yicha repetitor bo'lganman. Maktabda 9-sinfni bitqazib, 2018 yil 15 yoshimda Toshkentga 2 sonli Tatu akademik litseyga o'qishga kelaman. O'qish davomida o'zimga o'xshagan texnologiyaga qiziqadigan do'stlar orttiraman va biz bir jamoa tuzamiz. Bu jamoada men elektronika bo'yicha mutaxassis rolini olaman. Biz jamoamiz bilan birgalikda har xil eksperimentlar qilardik. Bulardan saytlar yaratish va dasturlar tuzish va men jamoadoshlarimga qiziqib, men ham o'sha paytda dasturlashni boshlaganman. Bundan tashqari, pul topishga ham qiziqardim va qiladigan ishlarimdan biri bu katta kompaniyalarga ularni sistemasidagi kamchiliklarini aytib, evaziga pul mukofotlarini olish bo'lgan. Bundan misoli 2019 yil noyabr oyida bir aloqa kompaniyasi kamchiligi topib olganman va bu kamchilikni orqali kuniga 10 GB'dan ortiq bepul megabaytlar olish mumkin edi. Buni yetkazgandan keyin kompaniyaga kompaniya boshliqlari bizni kutib olishgan va biz kamchiligini tushuntirganimizdan keyin bizga mukofotlar berishgan. Shunda menda bir juda ham qiziq tuyg'u bo'lgan. Million talab foydalanuvchisi bor kompaniya boshliqlarini kutib olgandan keyin o'zimda bir shunday xulosa paydo bo'lgan. 16 yoshli bir yosh bola kichik shahardan kelib katta ishlar ham qilsa bo'larkan. Tatu litseyda o'qiyotgan paytimda musofirligim sababli o'zimda xarajatlar bo'ladi va buni to'liq ota-onam qoplab berishadi. Shunda menda ishtiyoq va majburiyat paydo bo'ladi bu xarajatlarni qisman o'zim ham yopishni. Shunda 2019 yil dekabr oyida IELTS topshiraman va unda 6.5 olaman. Bundan keyin o'quv markazida ingliz tilini o'qish boshlayman. Litseyda o'qish davomida ham ishlayman, ham dasturlashni o'rganaman. Afsuski 2020 yil mart oyida karantin sababli ishim to'xtadi va undan keyingi yagona ish bu o'qishga topshirish bo'ladi.
Karantin sababli faqat O'zbekiston hududidagi universitetlarga o'qishga topshirilgan. Shunda O'zbekistonni va chet el universitetlarini 8-tasiga topshirib, hammasiga o'qishga kirganman. Bular orasida Inha universitetini tanlaganman. Inha universitetini tanlashimning sababi birinchidan kirish imtihonlari boshqa universitetlarga qaraganda qiyinroq bo'lgan va ikkinchisi meni dadam har doim dasturchi bo'lsang, katta oylik olasan degan gaplar bo'lgan. Birinchi, ikkinchi kurs o'qish kontraktlarini to'liq ota-onam to'lab berishgan. Shunda menda kattaroq ishtiyoq bo'lgan, o'sha xarajatlarni pulni o'zim topib, ota-onamga o'sha pullarni qaytarishga. Yaxshi o'qiganim sababli hozirda ballarimga qaraganda 300 ta talaba orasida eng yaxshi 10 talikda turaman. Inhada o'qishdan tashqari loyihalar ham qilishga qiziqardim va birinchi kursni oxirida e-kurs.uz loyihasiga asos solganman. Bu loyihada bizlar video darsliklar tayyorlab YouTube platformasiga joylaymiz. Bu loyihadan asosiy maqsadim shunday bo'lganki, o'zbek tilida sifatli ta'limga bog'liq kontent yaratish bo'lgan. Hozirda e-kurs platformasida 15 mingtadan ortiq foydalanuvchi obunachimiz bor va kuniga 200 soatdan darslarimiz ko'rinadi. Foydalanuvchilar qoldirayotgan yaxshi izohlar va qo'llab-quvvatlashlari bizni platformamizni yanada davom ettirishga undaydi. Bundan tashqari, e-kurs platformam YouTube monetizatsiya orqali daromad ham olib keladi. Bu loyihani ustida ishlab, ancha kerakli narsalar o'rgandim va Zio Forum tomonidan tashkil etilgan O'zbekistondagi eng yaxshi 100 ta talabalar almanaxiga ham kiritildi. Bundan tashqari, Google tomonidan tashkil etilgan Google ga aloqador va content creatorlar uchun tashkil etilgan Singapurdagi 2024-yil Web Summitiga ishtirok etish uchun yo'llanma oldim. 3 yil davomida foydali kontent, ta'limga bog'liq kontent qilib o'zimni xulosam shu bo'ldiki, afsuski aholining ko'p qismi ayni keraksiz bo'lgan saviyasi past kontentlarga qiziqishi katta. Shuni yoshlardan, ayniqsa ularning ota-onalaridan so'rab qolardimki, o'zingizni va bolalaringizni vaqtini foydaliroq kontentga sarflashingizni. 2022-yil yozda Toshkent va Shahrisabzga ko'p qatnashligim sababli va uyim 400 km uzoq bo'lganligi sababli yo'lda kamida 2 ta baxtsiz hodisa ko'rardim. Shunda o'yladimki, baxtsiz hodisalarni sabablaridan biri bu haydovchilarning uxlab qolishi yo'lda. Shunda bir g'oya keldiki, haydovchilarni agar ko'zini tekshirib turadigan bir uskuna yasasak va ular ko'zini yumgan paytda ularni uyg'otib qo'ysak, balkin baxtsiz hodisani oldini olgan bo'lardik. Shunda men va kursdoshim Behruz Abdullohxo'jayev loyihani prototipini tayyorladik va 2022-yil birinchi marta Urban Tech hackathonida 50 million so'm yutib oldik. Bu loyihani ustiga ishlab, qo'shimchalar qo'shib, buni keyin produkt holatiga keltirganimizdan keyin 2023-yil MGO World 2023 tanlovida 2-chi o'rinni oldik va 30 ming dollar yutib oldik. Today a lot of car accidents happening all around the world. As it turns out, up to 30% of these accidents are caused by sleepiness. We at Project Drive Safe, and we prevent drivers from falling asleep on the road. Just imagine, there is somebody sitting next to you, and they wake you up when you start to fall asleep. There is a big chance it could prevent the accident. What we did is that we automated this process. We created a mobile app that wakes up drivers when they start to fall asleep. The app always tracks the driver's eyes, and if the eyes are closed and head is down for more than 2 seconds, the app will send signals in the form of light and sound.
So here is the app. When I enter the app, it will start tracking my eyes. And if I fall asleep, this is how it wakes up the drivers. Normal phones cannot take pictures of darkness. That is why we will be producing this external USB camera that is featured with infrared light. So here is our night vision external camera. This camera can be attached to the windshield of your car like this, and its position can be easily adjusted. You can connect this external camera to your phone via its USB port, and you will be able to use our app in the dark as well. And if you fall asleep in the dark, this camera costs 10 times cheaper than the similar product that you can find in the market, which makes safe driving more affordable. We will also add a feature like map view for nearby stops, coffee shops for people detected sleeping. Thanks for watching and always drive safe. Bu yutuqlarimiz bizga katta motivatsiya bo'ldi va o'zimizga ishonchni ancha oshirdi. Bu yutgan yutuqlarimizni albatta loyihalar ustiga yana kuchaytirish va davom ettirishga ishlatamiz. 2023-yil magistraturaga tayyorlanayotganimda IELTS'ga ham tayyorlanishim kerak bo'lgan. Va 2023-yil avgust oyida IELTS'dan 8 balli oldim. Tayyorlanayotgan paytimda o'zim uchun writing va speaking qismlarini sun'iy intellekt yordamida tekshirdim. Ularni sun'iy intellektni bunda juda ham foydasi katta bo'lganligi sababli bir vaqtning o'zida bir dastur yozishni boshladim. Bu dasturni 2 hafta ichida prototipini tayyorlab 2023-yil UrbanTech hackathonida examin.uz platformasini ishlab chiqdik. Examin.uz bu O'zbekistondagi birinchi IELTS mock platformasi bo'lib, u sun'iy intellektga asoslangan. Ya'ni IELTS mock test javoblari 1 daqiqa ichida chiqadi. Bu loyiha ustiga oktyabrdan boshlab sherigim Javohir Shomurodov bilan birgalikda ishlab kelamiz va hozirda examin.uz platformasidan foydalanuvchilar soni 10 mingtadan oshgan. Hammaga salom, men Javohir Shomurodov. Hozirda Amerika Qo'shma Shtatlarining Kaliforniya shtatida yashayman va 7 yildan buyon IT sohasi bo'yicha har xil loyihalar qilib kelaman. Yoshligimdan bu sohaga qiziqishim juda katta bo'lgan va bunga eng katta sabablardan biri Diram bo'ladilar. Urganch shahrida Diramlarning kompyuter do'koni va ustaxonalari bor. Har kuni maktabdan keyin shu yerga borib, sotuv, kompyuter tuzatish va undan foydalanish kabi foydali narsalarni o'rganib borganman. Urganch shahridagi 1-sonli o'rta maktabda o'qishim davomida informatika fanidan har xil tadbirlar va olimpiadalarga faol qatnashib, respublika bosqichlarida yaxshi o'rinlar olib borganman. 2020-yilda Toshkent shahridagi Inha universitetiga talabalikka qabul qilinganman va asosiy katta ishlarimni shu vaqtdan boshlaganman. Hozirda bir nechta IT loyihalar va startaplar ustida ishlab o'qib boryapman va eng katta loyihalarimizdan biri Examy onlayn IELTS mock test platformasi hisoblanadi. Bu loyiha ustida 5 oydan buyon kursdoshim Bekzod Shuhratov bilan birga sherikchilikda ishlab kelyapmiz. Bekzod IELTS'dan 8 band skor olgan va IELTS bo'yicha ko'p foydali ma'lumotlarga ega. Hozirda AQShdagi men yashayotgan Bay Area nomli joy butun dunyo bo'yicha IT markazi hisoblanadi. Google, Apple kabi dunyodagi eng katta IT kompaniyalar markazlari shu yerda joylashgan. Ko'chada uchratgan har ikkita odamdan bittasi IT sohasida ishlaydi. Examy loyihasini hozirda xalqaro darajaga chiqarish ustida qattiq ishlayapmiz va bu ishlarni Bay Area'dagi boshqa IT mutaxassislar orasida qilish alohida ishtiyoq beradi. IT sohasida ishlamoqchi bo'lgan do'stlarimizga maslahatim, ko'p marta aytilgan bo'lsa ham, birinchi navbatda ingliz tilini o'rganib olish kerak. Qolgan bilimlarni shundan keyin boshlasa, ancha tez va oson o'rganish mumkin bo'ladi. Ingliz tili bilinsa, IT sohasini hatto kurslarga bormasdan ham, Udemy, Coursera kabi saytlardagi onlayn ingliz tilidagi video kurslardan juda arzonga o'rganish mumkin. Shaxsan o'zim shu paytgacha bilgan bilimlarning katta qismini uyda onlayn kurslar orqali ko'rib o'rganganman. Orada savollar, qiyinchiliklar bo'lishi mumkin, lekin hammasining yechimi bor. Faqat asosiysi ishtiyoqni tushirib, to'xtab qolmaslik kerak. Bu examin.uz platformasida IELTS mock topshirib, o'zlaringizni ballaringizni bilib olsanglar bo'ladi. IELTSda necha ball ola olishingizni. Masalan, yaqinda o'zlaringiz ham IELTS topshirasizlar, o'shanga tayyorlanish uchun ishlatsanglar bo'ladi.
platformaga kirganingizda birinchi bo'lib qiladigan ishingiz sign up, ya'ni registratsiyadan o'tib olasizlar. Nomerni kiritganlaringizda SMS keladi. SMSdagi kodni kiritgandan keyin registratsiyadan o'tib olasizlar. Undan keyin o'zlaringizni, ismlaringizni kiritib olasizlar va testni boshlasa ham bo'ladi. Testni boshlash uchun yangi foydalanuvchi bo'lganlaringiz uchun 10 unit bepul beriladi. Unit o'zi nima? Bizada platformada test topshirish uchun unit to'lashlaringiz kerak bo'ladi. Masalan, bitta testni tanlasak, to'liq test topshirish uchun 10 unit ketadi. Yoki masalan, listeningni o'zini topshirmoqchi bo'lsangiz, 2 unit ketadi. Yoki speaking writingni topshirmoqchi bo'lsangiz, alohida har birtasi uchun 4 unitdan ketadi. Yangi foydalanuvchi bo'lganlaringiz uchun sizlarga 10 unit bonus sifatida beriladi. Ya'ni bitta to'liq testni bepul topshirishingiz mumkin bo'ladi. Hozir listening qismini ishlab ko'ramiz. Registratsiyadan o'tgandan keyin testni tanlaymiz va listeningni bosamiz. Bu yerda ahamiyat beramiz. Speakerlar tekshirib olish kerak. Bundan keyin instruksiyalarni o'qib chiqamiz. Bundan keyin mana bu yerda highlight, ya'ni belgilash mumkin. Tayyor bo'lganimizdan keyin startni bosamiz. This is the IELTS listening test. You will hear a number of different recordings and you will have to answer questions on what you hear. There will be time for you to read the instructions and questions and you will have a chance to check your work. All the recordings will be played once only. The test is in four parts. At the end of the test, you will be given 10 minutes to transfer your answers to the answer sheet. Now turn to part 1. Examine.uz platformasini xuddi CD IELTS'ga o'xshatib tayyorlaganmiz, ya'ni listening, reading, writing, speaking qismlari haqiqiy imtihonga iloji boricha o'xshatganmiz. Bu yerda audioni eshitasiz. Audioni eshitgandan keyin mana bu yerdagi savollarga javob berib chiqasizlar. Testni tugatib bo'lganimizdan keyin finish knopkasini bosamiz. Finish knopkasini bosganimizdan keyin bizga hozir ishlagan mock test natijalarimiz birdaniga keladi va telefon orqali ham SMS ko'rinishida keladi. Ko'rishimiz mumkin, hozirgina topshirgan mock test natijalarimiz chiqdi. Bu yerda bizni o'zimiz kiritgan javoblarimiz chap tarafda, o'ng tarafda esa to'g'ri javob. Uchinchi qatorda ko'rishimiz mumkin, javob bergan javobimiz to'g'rimi yoki noto'g'ri bo'ldimi. Xuddi shunday qilib boshqa testlar, ya'ni reading, writing, speaking larni ham xuddi shunday qilib ishlab ketishimiz mumkin. Hozir listening ishlaganimiz uchun bizdan 2 unit ketdi. Unitlaringiz ishlatib bo'lib tugagandan keyin pricing qismiga o'tib, yana unit sotib olsa bo'ladi. Yana 10 unit sotib olmoqchi bo'lsangiz, bor yo'qi 20 ming so'm turadi. Odatiy mock testlarda bu bitta to'liq test topshirish o'rtacha 150 ming so'm turadi. Examine.uz'da esa buni 20 ming so'm bilangina topshirsa bo'ladi. Agar kimda savol bo'lsa, hozir bemalol so'rashingiz mumkin. Writing va speaking qayta tekshiriladi. Yaxshi savol bo'ldi. Bizlar writing va speakingni sun'iy intellekt yordamida tekshiramiz. Shuning uchun ham bizda natijalar 1 daqiqa ichida chiqadi va inson xizmatidan foydalanganimizdan ko'ra sun'iy intellektdan foydalanganimiz sababli bizda ancha arzon. Bu platforma menga juda ham yoqdi. Men bundan albatta foydalanib ko'raman. Ammo menga bir narsa qiziqki, bu saytni tuzishda necha kishi qatnashdi va sizning vazifangiz bu yerda nima bo'ldi? Jamoa soni o'zgarib turgan. Buni loyihani ustiga birinchi bo'lib o'zim boshlaganman. Uni prototip ko'rinishga kiritgandan keyin Javohir Shomurotov oktyabr oyida jamoaga qo'shilib va birgalikda asos olib hozirgacha egzamin ustiga ishlab kelamiz. Jamoaga yana boshqalar ham qo'shilgan, marketing bo'yicha mutaxassis, grafik dizayner bo'yicha mutaxassis va frontchi. Egzamin.uz loyihasi men uchun juda ham katta tadbirkorlikka qadam bo'ldi va bu loyihani ustida ishlab, uni O'rta Osiyo va keyin jahon bozoriga ham olib chiqmoqchiman. Maqsadim qo'limdan kelgancha barchaga foyda olib keladigan loyihalar qilish. O'zbekiston yoshlarining saviyasi va bilim darajasini oshirish. Men o'z mashaqqatlarim va tajribamdan kelib chiqib ayta olamanki, agar imkoniyat qidirsa, uni albatta topsa bo'ladi. Faqat bunga ishonch va harakat qilish kerak. Barcha bu dunyodan o'zining oliy maqsadi bilan keladi. Hammada turli xil iste'dod bo'ladi. Kimdir insonlar davolaydi, yana kimdir ta'lim beradi, boshqasi esa barpo etadi. Ixtiro qiladi, fanga yangilik kiritadi, insonlar mushkullarini osonlashtiradi.
mablag' va vaqtni iqtisod qilishga ko'maklashadi. Bu hayotda har birimizning oliy maqsadimiz bor. Unga jiddiy yondashishimiz, qo'limizdan keladigan ishlarni qunt bilan amalga oshirishimiz kerak. Yoshlarning sifatli ta'lim olishi bu bizlarning kelajagimizga qo'yilgan mustahkam tamal toshidir. Yangi O'zbekiston yoshlari.